Navbatdagi lavhamiz ham Jizzaxdan tayyorlangan. Muxbirimizning xabar berishicha, parlament a'zolari ishtirokidagi sport musobaqalarining hududiy bosqichi bo'lib o'tdi. Unda Jizzax va Sirdaryo viloyati deputatlari futzal va badminton bo'yicha bellashdilar. Oliy Majlis Senat kengashining qaroriga muvofiq senatorlar va xalq deputatlari mahalliy kengashlari deputatlari Senat huzuridagi yoshlar parlament a'zolarining jismoniy tarbiya va sport bilan muntazam shug'ullanishga jalb qilish, aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish maqsadida parlament o'yinlari sport musobaqalari o'tkazib kelinmoqda. Jizzaxda mazkur musobaqaning hududiy bosqichi bo'lib o'tdi va unda Jizzax va Sirdaryo viloyat vakillari sportning mini futbol va badminton turlari bo'yicha bahslarda ishtirok etdi. Jumladan viloyat sport o'yinlari va yengil atletikaga ixtisoslashtirilgan bolalar o'smirlar sport maktabida badminton bahslari bo'lib o'tdi. Ayollar bahsida xalq deputatlari Sharof Rashidov tumani kengashi deputati Nigora Asqarova raqibasi Sirdaryolik Nodira Boboqulovadan ustun kelgan bo'lsa, erkaklar bellashuvida ham xalq deputatlari Sharof Rashidov tumani kengashi deputati Oybek Chinniyevning qo'li baland keldi. Bilasizmi, bitta narsa, bu tarixiy voqeada deputatlar o'rtasida ham mana shunday sport musobaqalari tashkil etilishi, bu quyi bo'g'indan boshlab o'tib kelyapti, mana bugun hududiy bosqich o'tkazilyapti. Albatta, buni biz davom ettiramiz. Hali atrofimizga juda ham ko'p ayol sportchilarni yig'amiz. Kerak bo'lsa o'sha oilada o'tirgan ayollarimizni ham sportga bo'lgan qiziqishlarini oshiramiz. Mini futbol bo'yicha bellashuvlar Jizzax Olimpiya zaxiralari kollejida bo'lib o'tdi va unda Sirdaryo viloyati bosqichi g'olibi xalq deputatlari Boyovut tuman kengashi deputatlari Jizzax shahar kengashi deputatlari bilan o'zaro bellashdilar. Mazkur uchrashuvda 6-2 hisobi qayd etilib, mehmonlarning ustunligi kuzatildi. 59 yoshdaman. Sport bu madaniyat belgisi. Prezidentimiz dastlab qo'ygan talablari yoshlarimizni ham butun aholimizni ta'lim tizimida, uning turmush tarzida shunday madaniyat belgisi sifatida sportni kirgizish. Biz parlament a'zolari bunga o'rnak bo'lishimiz kerak. Sirdaryo viloyatida musobaqalar uyushtirildi. Unda Boyovut tumani g'olib bo'ldi. Musobaqa yakunida g'olib va sovrindorlarni taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Parlament o'yinlari hududiy bosqich g'oliblari va sovrindorlari tashkilotchilar tomonidan qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandi.